Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Ormangina ishlar bilan charchab yuribsizlarmi? Mana bugun o'sha aytganimdek, ko'pchilik telefon qilib, вообще, Telegram, WhatsApp, hamma joydan telefon qilishdi, ko'plab shaharlardan telefon qilishdi. May oyiga poyezdlar bormi, yo'qmi? Nima bo'ldi? Yangiliklar, O'zbekistondan poyez bo'ladimi? Rossiyadan keldi deganlar 15-iyungacha qanaqa bo'ladi endi, ketsak bo'ladimi deyishdi. Bu poyezdlar qo'yildi hozir video davomida sizlarga. Mana shuni hammasini batafsil aytaman. Bu narsani aytishdan oldin shu ko'pchilik savol berib, har xil savollar bilan murojaat qilishyapti. Shularni birinchi navbatda aytib, keyin sizlarga poyezdlar chizilishini anig'ini aytaman. Xullas, poyez vokzaliga kelganingizda, masalan, Novosibirsk bo'ladi, Moskvami, Samara, Krasnodar, Saratov, Rostovmi, boshqa joy uzoqroq joymi? Volgogradga ko'plab shaharlardan prямой poyezdlar bor. Volgogradga kelganingizdan keyin Volskiyga taksi bilan borsangiz bo'ladi yoki bo'lmasa 2 kunda bir raspisanaga qarab poyezdlar ham bo'ladi Volgograddan Volskiyga. 1 soatlik yo'l masofasi taksilar 1000 so'm 1200 so'm bilan olib borib qo'yishadi. Bu bir odam boshiga emas, bitta salonga qancha 2 kishi, 3 kishi sig'ib sumkalari bilan sig'sa shu pul bilan bo'lishib 1000 so'm yoki 1200 so'mni ketishlaringiz mumkin. Volgograd Volskiy vokzalida, ayniqsa Volskiy vokzalida sizlarni patentaristani nimaga patent qilmagansiz? Deb hech qanaqa sizni mazgiz hech kim qotirmaydi, hujjatlaringiz uchun hech qanaqa pretenziya qilinmaydi. Sami glavni maska perchatkidan shtrafingiz bo'lmasa, kredit olganingizdan keyin ko'pchilik boshqa shaharlarda kredit olib patent qiladi yo pulga muhtoj bo'lsa kredit olishadi. Shu kreditlarni bazaga tushganini anig'ini bilinglar. Registratsiya patent bo'lish shart emas, bemalol ketishlaringiz mumkin. Sami glavni pasportlaringiz amal qiladigan pasportni muddati o'tmagan va migratsiyani qog'oz bo'lish kerak. Volskiy Toshkent poyezini ko'pchilik mana so'rab yurgandi qachon bo'ladi? Moskva Toshkent poyezini qachon bo'ladi? Va iyun oyida ham poyez bo'ladimi? 15-iyungacha deb so'rashgandi. O'rtoqlar, shuning uchun men sizlarga hozir shu narsani aytib o'taman. Yaxshilab nima qilinglar? 15 iyun oyiga 15-iyungacha hali hech qanaqa ma'lumot yo'q. Poyez bo'lmasligi ham mumkin, chunki mana hozir fevral mart aprel oylarida ko'rib turibsizlar oyini oxirlarida ha poyez qo'yilyapti oyini boshlarida yo o'rtalarida bo'lmayapti. Xo'sh mana hozir bizaga ma'lumotlarga ko'ra hozir bemalol eshitishlaringiz mumkin. Произнесите ваш вопрос. Хочу связаться с оператором. Ваш звонок будет переведен на оператора. Оставайтесь, пожалуйста, на линии. Дождитесь ответа специалиста. Обращаем ваше внимание, что все разговоры записываются. Здравствуйте. Я хотел бы узнать о расписании поездов в данном исследовании Волжский Ташкент после 20 мая. Keyin 28 may kuni Volskiy Toshkent poyezdi 20:50 da Volskiy stansiyasidan jo'nab ketadi. Xo'sh, endi Moskva Toshkent poyezdini eshitamiz. Hozir Moskva Toshkent poyezdi haqida ham mana shu operatorga, butun Rossiyskiy zhelezodorojniy kol-sentrga telefon qilib, mana shu narsani ham bildim. Mana hozir Moskva Toshkent poyezdi ham 31-chi sizlarga qo'yilgan. Biletlar sotuvga qo'yilganmi yo'qmi? Mana shu narsa haqida ham video davomida aytib o'tilgan o'rtoqlar bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Videoni oxirigacha kuzating. Kerakli ma'lumotlar hammasi shu yerda o'rtoqlar. Москва, Ташкент, вы знаете, там 31-го, по-моему, там надо. А мы куда еще узнали до нас? 476-й, 31 мая, 22-28 место времени. Здесь еще расписание больше 6 Москва, Ташкент. Продажа билетов осуществляется
связи на сайте билетных кассах также на по территории Российской Федерации. Но это поезда для вывоза граждан Узбекистана. А из Ташкента нет информации из пороженных вагонов или с людьми приедет? Нет, осторожных вагонов. Ага. А билеты на продажу вышли, можно ли купить или нет? Проверяю, открыты ли продажи, минуты еще ожидайте. Спасибо за ожидание, но нет, продажа еще не открыта. Но есть, да, постановление о производстве, самое главное. Верно. Ага. Спасибо вам большое. Спасибо за ваш звонок, все, так вам. Bu ushbu to'g'ri bizda mana shunaqa yangiliklar, kerakli ma'lumotlarni bemalol bizni kanaldan, Volga Migrant kanalidan olishingiz mumkin. Obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Mana shu musofirchilikda yurgan mana shu yurtdoshlarimizni o'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq kim bo'lishidan qat'iy nazar mana shu yangiliklarni, qonunchilikdagi o'zgarishlarni, patent, registratsiya, yo'l, chegara haqida yangiliklarni yetkazib boramiz o'rtoqlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, salomat.